nol darajaligini ichish mumkinmi ya'ni alkogolsizini bu ma'no oxirgi vaqtda juda ko'p takrorlanadigan bo'ldi chunki endi shu xabarlar biz taraflarga yetib keldi pivochilar pivoni tayyorlab ma'lum bir holatga yetgandan keyin alkogol mast qiluvchi ma'lum bir miqdordagi moddani qo'shishadi bu hammaga ma'lum va mashhur va bunisi harom ichish mutlaqo mumkin emas endi o'sha mast qiluvchi moddasi bo'lmagan o'sha qo'shilmagan holatdagi pivoni ichsa bo'ladimi degan e, gapga gə, ulamolarimiz ya'ni chet eldagi arab va musulmon yultlarida ruxsat berishgan e, bu savdo hozir bo'lib turgan narsa lekin bizda kishilarimiz shu so'zni o'zini ham ko'ngillari ko'tarmasliklari ehtimolki bu narsa ham sekin sekin o'zidan kattasiga tortishi bordir degan shubhalari borligidan bu narsani ochiq ichib bo'ladi deyishga jur'at qilishaolmayapti ehtiyot bo'lgan yaxshi bo'ladi